assalomu alaykum hurmatli podpischiklar az kanalim a'zolari va bugun sizlarga 4 mz 3 a paxta terish mashinasini obzorini qilib beraman <laughs> ko'rib turganingiz xum to'rt m uch a bu xumna uchta chanoq teradigan anaqasi bor oldida ya'ni bu yerda har bir paxta terayotganingizda yigirma donadan shpingaletlari bor aylangan общий buni пolный gоловкаsi bilan hisobga olganingizda besh yuz oltmishta bo'lyapti ya'ni bu yerdan ə, siz o'sha uchchanoqlikdan pa, paxtani terib olganda va orqasiga yetqazib beradi ya'ni bu setkasi bor отдеlьный setkasi bor ana shu setkasiga bu yerga bir yarim tonna paxta sig'adi ya'ni orqasini hajmiga bir yarim tonna sig'dirish mumkin va undan tashqari buni toza terishligi to'qson yetti to'qson olti daje to'qson emas to'qson besh emas to'qson yetti to'qson olti to'qson sakkiz foiz toza terim qilib beryapti buni hozir test sifatida olib kelishgan sirdaryoga xumning kabinasiga o'tsak kabinada легкий yumshoq bo'lgan nimasi сиденияsi bor ruli bor va ikkita monitori bor bu birinchi mana hozirgi mana bu monitor orqani ko'rsatib turadi ya'ni orqada nima holat qanaqa protses ketayotgani скоростьlari bor knopkalari oynaniki hammasi bor tepadagi monitori bor bu ham tekshirib turish uchun Cüden, va patologlari juda ham mustahkam va undan tashqari magnitafoni bor mana bu joyda ventilyator konditsionerlarni bemalol e, nazorat qilib turish uchun v knopchkalar qo'yilgan va mana bu joyda konditsionerni anaqalari filtr nimalar chiqarishi lampasi bor yoritg'ichlari bor va yumshoq yengilligi yaxshi bemalol rollari ham yumshoq hamma yo'g'i joyida mana gaz pedallarigacha hamma yo'g'i bor ho'p ya'ni sirdaryoga bordik test sifatida o'sha qilishayotgan ekan ya'ni bu yerda oltita xitoylik kelib o'zi ko'rsatib o'zi hamma yo'g'ini ya'ni anaqa qilib qo'ymasin bizani texnikani tushunmasdan boshqa qilmasdan buzib qo'yib netib qo'yib ertaga bizaga texnikani yomon deb qaytarib yubormasin degan maqsadda o'zlari mana shu sezonga kelib o'zlari o'zi ko'rsatib hamma yo'g'ini bilib va o'sha yerda biza nima bilan gaplashdik o'shah test nima ishlatayotgan klaster bilan gaplashuvdik klasterni fikri juda yam zo'r ya'ni o'sha odamni o'zi bizga aytib berdi to'qson yetti to'qson olti juda toza paxta teryapti juda zo'r ekan menga yoqdi deb o'zi nimasi bilan aytyapti agar bo'lmaganda bizga masalan aytmasha ham mumkin edi mana shunaqa manahunqa bu, bu e, jondir kompaniyasidan ya'ni xitoyning jon dir kompaniyasi bilan toshkent agrotractorning ikkovsini hamkorligida olib kelingan test qilinayotgan paxta terish texnikasi hali narxi noma'lum va qo'shimcha sizlarga ma'lumot sifatida opisaniyada hammasini yozib qoldiraman ya'ni полniy xarakteristikasini e, yozib qoldiraman nima holat qanaqa nima nima va keyin sizlarga yana bir nimani aytmoqchiman narxi xudo xohlasa buni chiqishi bilan birinchi bo'lib yana o'zim chiroyli obzor bilan narxlar bilan qo'yib beraman va sizlarga yana qanaqa texnikalar kerak yoki nima tushunmayotgan bo'lsanglar albatta kommentlarda qoldiringlar agar mana shu videoyim yoqqan bo'lsa layk va подписkani bosinglar chunki sizlarni layk like bilan podpiskalar yoki komentariyadagi yozuvinglar mani shu videoyimni rekomendatsiyaga chiqarishga yordam beradi rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar yana keyingi bloglarda uchrashguncha xayr